Shu ko'rib turgan Jiguli и Matiz sotiladi. Jigulimiz 1988-yil, metan bor, 80lik metani bor. Holati zo'r, yurib turibdi. Soz mashin. Baholari ikkovinikida arzon bahoda qo'yamiz. Tez успеть etib olasizlar. Jiguli qidirib yurgan do'stlarimizga tashlab qo'yasizlar. Jigulimizning narxini kelsak, bahosi 5 million so'm, bo'latan yeri 5 million so'm deb qo'yib berdik. Soz прямой haydab beraverasizlar. Bir telefonning pulina, do'stlar, bir telefonning pulina Jiguli 5 million so'm bahosi. Ko'rib olaverasizlar. Holatlari yaxshi. Hamma yeri, ko'rinishlari mashinaning 5 million so'm bo'latan yeri. И Matizimiz 2009-yil, metanda da benzinda da yurib turibdi. 65lik metallari bor. 2009 yili. Holati zo'r, chirigan haqqan yerlari yo'q. Yili 2009, Pollux mashin. Oldingi ikki ayna knopka bo'ladi, orqasi мясорубка bo'ladi. Pollux motor, korobka, hamma yeri soz. Soz mashin. Ana ichki holatlari polniy haydab beraveradigan mashin. Bunimizdan bahosi arzon narxda qo'yib berdik. Buning bahosi 25 million so'm. Ustida oz-moz buni ham kelishib beramiz. 2009-yil Matiz 25 millionga.